Haydovchining uxlab qolishi oqibatida KAMAZ yuk mashinasi Isuzu bilan to'qnashib ketdi. O'zbekistonga tegishli ikki qishloq ancha avval Qozog'istonga berilgani ma'lum bo'ldi. Farg'onada chang bo'roni boshlandi. Qozog'iston va O'zbekiston chegarasida joylashgan Bog'iz va Xiyobon qishloqlari rasman Turkiston viloyati hududiga o'tkazilgani xabar qilindi. Ma'lum bo'lishicha, Bog'iz qishlog'ining bir qismi Qozog'istonga 2002-yilda birinchi prezident Islom Karimov tomonidan imzolangan O'zbek-Qozog'iston davlat chegarasining alohida uchastkalari to'g'risidagi ikki tomonlama shartnomasiga muvofiq kelishilgan yer maydoni hisoblanadi. Xiyobon qishlog'i O'zbekiston va Qozog'iston hukumatlararo komissiyasining 2004-yildagi bayonnomasiga asosan o'zaro almashishga kelishilgan yer maydonidir. Kelishuvlarga ancha avval erishilgan bo'lsa-da, bu qishloqlar uzoq vaqt avtonom bo'lib qolavergan. Haydovchining uxlab qolishi oqibatida KAMAZ yuk mashinasi Isuzu bilan to'qnashib ketdi. 29 may kuni Samarqand viloyati Bulung'ur tumani hududidan o'tuvchi M39 avtomobil yo'lining 1060-kilometrida KAMAZ va Isuzu ishtirokida yo'l transport hodisasi sodir bo'ldi. Bu haqda viloyat ichki ishlar boshqarmasi axborot xizmati xabar berdi. Ma'lum qilinishicha, Toshkent-Samarqand yo'nalishida harakatlanib kelayotgan KAMAZ 35320 rusumli avtomobil haydovchisi uxlab qolishi natijasida rul boshqaruvini yo'qotib, old tomonda harakatlanib ketayotgan Isuzu'ning orqa chap tomoniga kelib urilgan. Hodisa oqibatida avtotransport vositalariga shikast yetgan. Tan jarohati olganlar yo'q. Avvalroq Samarqandda haydovchining uxlab qolishi oqibatida Isuzu yuk mashinasi daryo qirg'og'iga ag'darilib ketgani to'g'risida xabar berilgan edi. Oqat qilasan, kichodas purasan, ikkalasi tomon. Sipada yuvasan, darob yuvasan, balalar cho'mberasan. Yana ovqat qilasan. Unda yana nima? Dam olma bugun. Ish. Kimlarim yuvasan? Kar mashina bilan yuvma. Qulim bilan yuvasan. Chunki sen qilin bo'lsan. Tushundingmi? Zo'r. Yaxshi. Maladis. Yana nima qilasan? Oye, baga bitta o'zim qilaman. Baga bitta. Nima demoqchisan? Faqat bitta o'zin qilasan. Nima demoqchisan? Qalang, klaslar. Menga Farg'onada chang bo'roni boshlandi. Farg'ona viloyatining Farg'ona tumani Vodil hududlarida 29 may kuni kuchli shamol va chang bo'ronlari kuzatildi. Bu haqda ijtimoiy tarmoqlarda video xabarlar qoldirilgan. Havoda namlikning o'ta pastligi va Farg'ona viloyati janubidagi tog'liklar hamda tekislik o'rtasidagi bosimda yuqori farqlar kuzatilgani uchun bu hududda mahalliy shamollar chang bo'roni ko'rinishida kuzatilmoqda. Bu quruq chang shamoli qishloq xo'jaligi mahsulotlari, bog'dorchilik uchun xavfli hisoblanadi. Avvalroq 26 may kuni Andijon viloyatida ham chang bo'roni kuzatilgan edi. O'zgidromet mazkur holat yuzasidan bergan izohida hodisa vaqtida shamolning tezligi soniyasida 16 metrgacha yetgani, bo'ron havoda namlik darajasi yetarli bo'lmagani oqibatida kelib chiqqanini ma'lum qilgan edi. 29 may kechki mahal Toshkent shahrida kuzatilgan chang bo'roni poytaxt aeroporti ish faoliyatiga qisman ta'sir qilgani haqida avval xabar berilgan edi. Surxondaryoda Damas va KAMAZ to'qnashuvida 2 kishi halok bo'ldi. 8 yoshli qiz va yana 1 kishi og'ir tan jarohatlari oldi. Surxondaryo viloyatining Sho'rchi tumanida Damas va KAMAZ ishtirokida yo'l transport hodisasi yuz berdi. Oqibatda 2 kishi halok bo'ldi. Yana 2 kishi tan jarohatlarini oldi.
Bu haqda viloyat yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xabar berdi. Ma'lum qilinishicha, voqea 24-mayga o'tar kechasi M41 Bishkek Dushanbe Termiz xalqaro avtomobil yo'lining Sho'rchi tumani, Guliston mahallasi hududidan o'tuvchi 1501-kilometrda yuz bergan. Dino Sho'rchi yo'nalishida harakatlanib kelayotgan KAMAZ yuk mashinasi yo'lning qarama-qarshi tomoniga o'tib ketgan va o'z yo'nalishida harakatlanib kelayotgan DAMAZ bilan to'qnashgan. Oqibatda Damas haydovchisi va uning yonida bo'lgan yo'lovchi og'ir tan jarohatlarini olib, voqea joyida halok bo'lgan. Shuningdek, Damasda yo'lovchi sifatida ketayotgan 27 yoshli yigit va 2 sinf o'quvchisi bo'lgan 8 yoshli qiz og'ir tan jarohatlari bilan Sho'rchi tumani tibbiyot birlashmasining jonlantirish bo'limiga yotqizilgan. Yo'l transport hodisasi oqibatida KAMAZ yo'l chetidagi zovurga ag'darilib ketgan. Surishtiruvlarda KAMAZ haydovchisi yetarli malakaga ega bo'lmagani, haydovchilik guvohnomasini olganiga endi 1 yil bo'lgani, yuk mashinalarini boshqarish huquqini beruvchi guvohnomani 1 yil avval olgani aniqlangan. Avvalroq Angrenda 8 ta transport vositasi, yuk mashinasi 3 ta Lacetti, 2 ta Nexia 3, Cobalt va Matiz ishtirokida yirik yo'l transport hodisasi sodir bo'lgan haqida xabar berilgan edi. Hodisa oqibatida jami 7 nafar kishi vafot etgan, 14 nafar shaxs olgan tan jarohatlari bilan shifoxonaga yotqizilgan. Holat yuzasidan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Voqea joyiga yetib kelganimizda quyidagilar ma'lum bo'ldi. Soat 2:15 lar chamasida M41 avtomobil yo'lining 1501-kilometrida o'lim bilan bog'liq yo'l transport hodisasi sodir etilgan. Ushbu yo'l transport hodisasini sodir etishiga asosiy sabab KAMAZ rusumli transport vositasi Dino Sho'rchi yo'nalishida harakatlanib kelib, ushbu yo'limizda qarama-qarshi yo'nalishda harakatlanib kelayotgan DAMAZ rusumli transport vositasi yo'lni qarama-qarshi yo'nalishga chiqib ketib, yo'l transport hodisasi sodir bo'lgan. Voqea joyini o'rganish uchun viloyat ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakat xavfsizlik boshqarmasi xodimlari bilan o'rganganimizda quyidagilar ma'lum bo'ldi. KAMAZ rusumli transport vositasining haydovchisi yetarlicha malakaga ega bo'lmaganligi, qolaversa tunni vaqtda shuncha targ'ib o'tishlar olib borishimizga qaramasdan tungi vaqtlarda yuk mashinasiga yuk tashish uchun harakatlanib chiqqanligi, qolaversa haydovchilik guvohnomasini olganligi atiga 1 yil bo'lganligi, yetarlicha malakaga ega emasligi aniq bo'ldi. Natijada DAMAZ rusumli transport vositasini haydovchisi va yonida o'tirib kelayotgan yo'lovchi ko'rsatilgan tibbiy yordamlarga qaramasdan voqea joyida halok bo'lyapti. Kelgusida mana shu kabi yo'l transport hodisalarini yana sodir etmaslik uchun viloyat yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi, qolaversa tuman sektor rahbarlari va tuman mas'ul xodimlari bilan birgalikda qilinishi lozim bo'lgan ishlar kelishib olindi. Targ'ibot tashviqot ishlarini kuchaytirishni yana rejalashtirib oldik. Keraklicha malakaga ega bo'lgan haydovchilarni yuk tashish bilan shug'ullanishni yo'lga qo'yish kelishib olindi. Me'yor talablarga qay darajada javob beradi? Mana yo'lni aynan mana shu 1501-kilometrda hech qanaqa talabga javob bermaydigan joyi yo'q. Razmetkalar chizilgan, ikki tomondan ham yo'llar obochalar qilingan, talabga javob beradigan yo'l. Kengligi qanaqa? Kengligi 3.75 dan 7.50 har bir tomonda shunchadan o'lchangan qilingan yo'l. Yo'limiz talabga javob beradi. Hozir mana yo'lda yo'l transport hodisasi sodir bo'lgan qismi shu nima deydi? Nishablik joyda sodir bo'lyapti, to'g'rimi? To'g'ri. Nishablik joyda sodir bo'lyapti. Yo'l harakati qoidasi bo'yicha ogohlantiruvchi yo'l belgisi bor, tartib raqami 1.13. Ya'ni haydovchilarga ogohlantiradi oldinda nishablik, ya'ni tik nishablik borligi to'g'risida, to'g'rimi? To'g'ri. Mana KAMAZ avtomashinasining yo'nalishini e'tibor kuzatdik. Osiyomga qilib keldik. Denov Termiz yo'nalishi bo'lib harakatlanib kelyapti KAMAZ. Nishablik borligini bildiruvchi yo'l belgisi o'rnatilgan. Nima uchun? Yo'l belgisi o'rnatilgan. Balkim yo'q. Xolasiz ko'rib kelamiz. Mana bu tomonda bor, aylab qo'ygansiz. Tik balandlik, qiyalik. Bu tomonda bor. Denov darvozadan boshlab bu yoqqa ko'rib keldik. Xolasiz bor, bemalol ko'rib kelasiz. O'sha tik nishablik yo'l belgisi o'rnatilgan. Damasiga ogohlantirish berilgan, qo'yilgan. Yana qayta ko'rib chiqamiz. Malakaga ega bo'lmagan haydovchilarni aniqlab, tunning qorong'i vaqtda haydashlarini qat'iyan taqiqlandi va bundan tashqari mahallalar kesimida yuqori malakali ega bo'lmagan haydovchilarni aniqlab, ularga ko'proq targ'ibot ishlarini amalga oshirish qo'yildi.